1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. Mahallada, mahallada asildan bo'ytadim. Qizlar istiqlol guruhi qizlari. Bugun shunaqangi chiroyli bayram. Bugun shunaqangi beg'ubor bayram. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni va bugun biz mana shunday eng beg'ubor insonlar, eng quvonchli damlarda birgamiz. Mana shu bolajonlar bilan bugun studiyamizda juda ham ko'plab eng shirin bolajonlar mehmon bo'lishadi. Assalomu alaykum. Demak azizlar davom etamiz. Bugun studiyamizda eng iqtidorli bolajonlarni ko'rishingiz mumkin bo'lardi. Ulardan biri. Bugungi ko'rsatuvimizda eng kichik, eng jajji ishtirokchisi bor. Uni hamma taniydi, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlar orqali bu yigitni bilmagan, tanimaganlar yo'q ekan. Demak, kutib oling. Mr. Joss! Keling. Keling bu yoqqa. Voy, tushkinaligini bu bolajonni. Mr. Joss, doğru mu? Jahongir değil mi ya ki Mr. Joss değil mi? Ne madin sizde? Jahongir. Jahongir mi? Ha. Mr. Joss tip kim etedi sizde? Ayı. Ayı mı? Ha. Hop. Jahongir ne yaş? İki yaş. İki yaş buldu mu? Sınakı katta bala bop getirdi ki Jahongir. Ha. Bahçı gibi aradı mı Jahongir? Yok yok. Uyda mı? Nege bay mıydı? Ma, adamla ödeyem. Vay, adamla ödeyem mi? Ha. Adiz işke bar mıyla mı? Hı-hı. Kim oyiz boradilar? Boyadi, adam boyadi, ayim boyadi. Oyizam, adizam iske boyadi. Ha? Sizchi? Men hali kotda bo'lmadim. Bitdim. A, hali kotda bo'lmadingiz. Oyiz ketsa iske, adiz ketsa iske, siz kim bilan qolasiz uyda? Malika bilan. Malika kim u? Malikam men. A, malikizmi? O'zi sizga qanaqa qizli yoqadi, Mr. Joss? Milana. Milana chiroylimi? Ha? Qanaqa qizlar yoqmaydi sizga? Menga yomon qizlar.
Qarang, siz Instagramda hozir yulduz ekansiz. Sizni hamma tanir ekan. Ko'chada yurganingizda Mr. Jox, Jahongir, qalaysiz, deyaptimi hamma qizlar? Ha. Nima deyishyapti? Qalaysan? Yashmasanmi? Siz nima deyasiz ularga? Rahmat, yashman. Xo'p, siz katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz, Jahongir? Anak prezident. O, zo'r, zo'r. Agar prezident bo'la olmasangiz kim bo'lasiz? Bahorlarda bo'laman. Bahorlarda? Ashulami? Ha. Ha, ashulachi bo'lasizmi? San'atkor bo'lasizmi? Ha. Ha, yaxshi. Prezident nomida bo'la olmasangiz, albatta san'atkor bo'lasiz. Yaxshi. Xo'p, ashula bilasizmi aytishni? Ha. Qaysi ashulani bilasiz? Xallada. Qani bitta aytib beringchi, zo'r qilib aytib beringchi. Bahallada. Bahallada. Asildan boy tatajim, yedizlayimda. Asildan boy tatajim, ashulamda. Mana ashulamda. Tatadim qo'lim yetmagan o'zimda. Mana o'zim qo'lim yetmayapti. Bravo! Bravo! Nimalarni yaxshi ko'rasiz? Milananlarni. Milananlarni yaxshi ko'rishingizni bildik. Yana? Yana men asal. Asal yaxshi ko'rasizmi? Asalni yaxshi ko'raman deganlari uchun bizda mana shunaqangi asal guruhimiz bor. Ya'ni bizni asalarichalarimiz, ularni taklif etamiz studiyaga. Marhamat. Guruhi bu. Shunaqangi asal bolajonlar, qanaqa bularni yaxshi ko'rmaslik mumkin? Bog'chadan keldim. Kimda mikrofon qatdan chiqmadi? Voy, Mariya. Endi men bog'cha o'tiraman. Mag'attoki bu qizi chiqqanini ham bilmay qoldim. To'g'risi qayerdan ovoz kelayotganini ham bilganim yo'q. Bugun siz kim bo'lmoqchisiz bu yerda? Boshlovchimi? Kimga o'xshab? Uyalmaysizmi boshlovchilik qilishga? Azizlar, bugun bu qizchani yonimga chiqadi deb o'ylamagandim, lekin ijodkorlar menga surpriz qilishdi. To'g'risi, bugun ko'rsatuvimizni aynan mana shu qizcha bilan birga olib boramiz. Rozimisiz? Ismingiz nima? Maryamxon. Maryamxon ismlari va bu meni qizim. Bizda yana bir qahramonimiz borlar. Mana shu insonni hozir taklif etmoqchiman. Kutib oling, Yasminaxon Husniddinova va ularning ustozi Madina Abdubekova. Assalomu alaykum, marhamat. Xursandmiz ko'rib turganimizdan. Yasminaxon haqida ozgina gapirib bering bizga. Yasminaxon bizani birinchi musiqa maktabimizga sentyabr oyidan keldi. Juda ham ko'p konkurslarda ishtirok etishga ulgurganmiz. Yasminani ovozi tabiatdan juda ham go'zal. Hozirgi paytda respublika tanlovida Ashrafiy respublikanskiy konkursda ishtirok etdi. Gran-pri o'rinni oldik. Yasminaxon, kelajakdagi orzularingiz qanday bo'lyapti? Men qo'shiqchi. Qo'shiqchi bo'lmoqchisiz? Juda ham yaxshi. Demak, qo'shiqchi bo'lmoqchiman. O'zi san'atkorlar ko'p gapirishmaydi. San'atlarini ular o'sha iste'dodlari orqali, qo'shiqlari orqali namoyon qilishga harakat qilishadi. Uyalyaptilar gapirishga, lekin qo'shiq aytishga uyalmaydilar. Men bunga ishonaman. Yasminaxon, qo'shiq aytib berasizmi? Marhamat. Je suis sage en toi, je suis laid sans toi, comme un enfant dans son dortoir. Je n'ai besoin de vivre ma vie en laissant ce temps. Tu pars, je n'ai plus de vie, même mon je suis malade, non plus
Rahmat aytamiz. Bir narsani aytib o'taman. Yasmina hozir jonli ijroda kuylab berdilar. Jonli ijroda hamma ham kuylay olmaydi aslida. Studiyamizda Yasmina xonning onalari ham ishtirok etmoqdilar. Hozir mana qarshimizda o'tiribdilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Shunaqangi talantli yoshlarni katta qilyapsiz. Nafaqat Yasmina, balki akalari ham bor ekan bu qizimizni. FIDE sport ustasi nomiga sazovor bo'lgan yosh shaxmatchimiz Humoyun Bekmurodov ham sizni farzandingiz ekanlar, to'g'rimi? Qanday qilib mana shunaqangi talantli yoshlarni tarbiyasida nimalarga ko'proq e'tibor berish kerak? Qobiliyatsiz farzandni o'zi yo'q deb o'ylayman. Har birimizda iqtidor bor, iste'dod bor. Uni vaqtida payqashimiz kerak deb o'ylayman. Umuman olganda ota-onaning vazifasi ham shu bo'lsa kerak. O'g'lim Humoyun 4 yoshdan shaxmat o'ynaydi. U bog'cha to'garagiga qatnaganda ustozi aytganda sezgandik shuni. Hozir 12 yoshda, 4 karra jahon chempioni shaxmat bo'yicha. Yasmina esa u ham shaxmat yaxshi o'ynaydi, lekin buni kuzatganimda ko'proq birga mashinada ketganda yoki uyda davrada ashula eshitganda qo'shilib etardi-da ashulani. Shunda buni iste'dodi borligini sezib, musiqa maktabiga berdik. Adashmabmiz. Oilada kelishib, bolada qobiliyat bo'lsa, Alloh bergan qobiliyat, qanday qilib bunga yordam bermaymiz? Namoyon etish kerak albatta, yordam berish kerak, ota-ona qo'llab-quvvatlash kerak. Shunday. Rahmat kattakon sizga. Yasmina xon, sizga kattakon rahmat. Bayram yana bir karra muborak bo'lsin sizga. Eng katta sahnalarda, dunyo sahnalarida sizni ko'rishlik bizga nasib qilsin. Xo'pmi? Rahmat. Sog' bo'ling. Kuzatib qolamiz. Iste'dodli yoshlarimiz qatorida yana bir inson bor ekanlar. Demak, kutib oling, sahnada talant shouning ajoyib ishtirokchisi Abdurahmon Abduhamidov. Keling Abdurahmon, mana shu mikrofon sizga. Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Kimga o'xshatyapsizlar Abdurahmonni? Umid aka? Mr. Binga o'xshatyapmiz, lekin Mr. Binga o'xshatyapsiz. Chiroyli kirib ketishi bilan va men o'ylayman, iqtidorli, san'ati bir qo'shilgan bolaga o'xshaydi. Kostyumlarini qarang. Bugun alohida tayyorgarlik ko'rgan Abdurahmon, to'g'rimi? Jamadonlari va bugun bizga nimadir ko'rsatgani keldingiz, to'g'rimi? Mr. Binga shu. Mr. Binga qiziqasiz. Juda ham yaxshi, keling hozir tomosha qilamiz. Thank you.
ajoyib ijodkor iste'dod egasi Abdurahmon Abduhamidov studiyamiz mehmoni. Abdurahmon, kelajakdagi orzularingiz qanday? Kim bo'lmoqchisiz? Mana shu yo'nalishda ketasizmi yoki o'zgartirasizmi? Kelajakda xudo xolasa shu aktyor bo'lmoqchiman, yaxshi. Aktyor bo'lmoqchisiz. Kimga ko'proq qaysi aktyorlarga havas qilasiz? Nima uchun aynan aktyorlik kasbini tanlayapsiz? Men ustozimiz Erkin Komilov. Erkin Komilov ustozingiz. Ular bilan ko'rishganmisiz? Yo'q, ustoz emas, endi ularga havas qilib aktyor. Albatta, ustoz deb bilasiz. Ha, ustoz deb bilaman. Uni hech oldilarga borib ko'rishmadingizmi? Yo'q, hali. Endi. Mana shu talent show sizni qaysir ma'noda elga tanitishga muvaffaq bo'ldi, to'g'rimi? Aha. Boshqa konkurslar haqida ham eshityapsizmi? Qatnashish istagingiz bormi? Ha, endi boshqa konkurslar ham chiqib qoladi, endi qatnashamiz. Qoshlarni chiroyli qilib chizibsiz, xuddi Mr. Bean kabi. Hattoki mana shu kiyimlaringiz ham Mr. Bean kabi. Qoyil qoldim, to'g'risi. Rahmat, rahmat katta. Sahnada yosh Mr. Bean ni ko'rgandek bo'ldik. Rahmat. Sizga kattakon rahmat, Abdurahmon. Salomat bo'ling. Yo'llaringiz porloq bo'lsin, ilohim. Ha. Kelajakda sahnalarda sizni ko'rib biz ham maza qilaylik. Rahmat. Rahmat. Albatta, bugun ko'rsatuvimiz qahramonlari kabi baxtli bolalikdan bahramand bo'lib, ota-onasini bag'rida bekam ko'st har bir bolani katta bo'lishini juda ham istaymiz. Mana shu kunda oilaviy zo'ravonlikdan aziyat chekayotgan, huquqlari poymol etilayotgan bolajonlar ham afsuski oramizda yo'q emas. Ko'rsatuvimizda Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili, ombudsman, kotibiyatining bola huquqlari ta'minlash sektori mudiri Sattor aka Rahmatov ishtirok etmoqdalar va assalomu alaykum Sattor aka. Shukurdik albatta. Bu borada qanday murojaatlar bo'lyapti? Shular haqida ozgina bizga ma'lumot berib ketsangiz. Bola huquqlari, bolani erkinligi, uni qonuniy manfaatlarini ta'minlash bu bevosita inson huquqlari bilan bog'liq. Lekin bolani huquqlarini maxsus himoya qilish talab qilinadi. Lekin shu bilan birgalikda afsuski jamiyatda shu bolalarimizni qadri, qimmati, shanini kamsitilishlarga uchrayotganlik holatlarini guvohi bo'lamiz va albatta achinarli. Albatta mana shu bolalarni ko'proq huquqlari qayerda buziladi desa, bizga bu savol ko'p beriladi keyingi vaqtlarda. Bola huquqlari bo'yicha vakil ofisiga kelib tushayotgan murojaatlardan aytishimiz mumkin. Asosan oilada buziladi. Uni qonuniy vakili, uni qonuniy manfaatlarini ta'minlashni istagan ota-ona bolaning huquqlarini buzayotganlik holatlarini ko'plab guvohi bo'lyapmiz. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ham buni ko'ryapmiz. Afsuski, oramizda shunaqa insonlar ham mavjud. Lekin mana hozir yuqorida guvohi bo'ldikki, o'sha bolasini baxtli kelajagini ta'minlashga o'zini bor imkoniyatini sarflayotgan ota-onalarimiz ham bor. Albatta, bularga biz rahmat deymiz. Minnatdor bo'lamiz. Davlat, jamiyat bunday ota-onalarni qo'llab-quvvatlaydi. Bularga albatta o'zini yordamini beradi. Lekin shu bilan birgalikda butun bir jamiyatimiz mana shu O'zbekistondagi aholining 40%ini tashkil qiladi 18 yoshgacha bo'lgan. Mana shu bolalarimizni taqdiriga befarq bo'lmasligimiz kerak. Eng muhimi va eng birinchi masala ham shunda iboratki, bolaning huquqini buzilayotganligini ko'rgan har qanday fuqaro uni huquqini ta'minlashga harakat qilish kerak. O'zini qo'lidan kelmagan taqdirda mana shu sohaga daxldor bo'lgan odamni xabardor qilish kerak. Mana hozir bizning ofisimizda ham bu borada katta ishlar borilyapti. O'sha bevosita zo'ravonlikka yoki kamsitilishga uchrayotgan bolalarni to'g'ridan-to'g'ri murojaatlarini qabul qilish uchun o'sha ishonch telefoni. Bu ishonch telefoni albatta yo'lga tushadi. Bu yerda hozir Respublika pediatriya tashxis markazi huzurida tashkil qilinyapti bizning hamkorligimizda. Bu yerda o'sha UNICEF O'zbekistondagi vakolatxonasining ham ishtiroki bor. Biz o'ylaymizki, mana shu jamiyatimizdagi bunday illatlarga qarshi kurashishda kuchlarimizni birlashtirishimiz kerak. Bizdan keyin mana shu baxtli huquqlari, erkinliklari ta'minlangan bolalarimiz qolishi kerak. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Tashrifingizdan minnatdormiz. Demak, azizlar, bizda yana mehmonlarimiz bor, to'g'rimi? Demak, bu Anor bolalar guruhi. Marhamat. Yigit
داره خدا روزش بیاره تو رو ببینم دوباره تو رو ببینم دوباره خدا روزش بیاره تو رو ببینم دوباره تو رو ببینم دوباره از خدا می سفر از خدا می شه با هنگ بخانم که در دل تو نشینم غم دل تا بچینم غم دل تا بچینم که در دل تو نشینم غم دل تا بچینم غم دل تا بچینم Furkatın öldürür beni tutma rağa Cigi cigi Könlüm alıp yaşınma kıl bahri huda Cigi cigi Tüm közü kaşı kalbile bizni könülsüz ayladin Kılma havale canıma özge ana Cigi cigi Ay yüzünüzni kör gelin özgege salmadım nazar Sakla mehirle hakkı vafa Cigi cigi dunyo kular ko'ngillar to'lar. Munchoq ko'zlaringga payvasta bu jon kulgu toshib tursin kulgichlaringdan. Sen baxt iqbolim aziz bolajon. Ilohim farzandlarimizni ko'zlari hech qachon nam bo'lmasin. Hech bir bola ona, hech bir ona bolam deb bo'zlab qolmasin deyman. Mamam sevib ko'raman. Mana men yaxshi ko'raman seni. Bugun mana shunday nuqtada siz bilan xayrlashamiz azizlar. Salomat bo'ling. Thank you.